Assalomu alaykum hammaga. Anchadan beri davom etib kelayotgan ijodimiz nihoyasiga yetdi. Inshaalloh shuni men sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Shu ijodimizni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu xonadonimizda hol, ya'ni o'sha koridor qismi belki mana Yevropa manzarasi tasvirlangan. Hammasi bo'rtma qilib ishlangan, ranglari og'ir bosiqroq qilib sal rangsizroq qilib ishlangan, nimaiki kirganda ortiqcha ranglar odamni ko'ziga tashlanmaydi va odamni uncha charchatmaydi. Bu tarafimizda yana bir ajoyib kompozitsiya. Va mehmonxonamizga kiramiz. Mehmonxonada ham yana bitta ishimiz bor bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Mana buni sizga farqini sezgan bo'lsangiz, bu ham bo'rtma qilib ishlangan, lekin ranglari nisbatan yorqinroq ranglardan foydalanganmiz. Nimaiki bu mehmonxona, mehmonlarni kutib oladigan, gaplashib, zavqlanib o'tiradigan joy, shuning uchun kayfiyatni yana ham ko'tarish uchun yorqinroq ranglardan foydalanganmiz. Keyingi ishimiz bo'lsa, xonadonimizda oshxona qismida joylashgan. Albatta hozircha ozgina ishlari bor, ijod davom etyapti, bir kunda ish qolgan, xudo xolasa. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda endi oilaviy yig'ilib o'tiradigan, choy ichadigan, ovqatlanadigan joy bo'lgani uchun ko'proq bu yerda odamlar, shu uyda egalari o'tirishadi. Shuning uchun tog'li manzarani tanladik. Odamni o'tirganda boshqacha kayfiyat berib turadi.